Jiyishtirib o'tir oyog'ingni. Bir 3 kunda azobi, bu 34 yilda azobidan oshib tushdi. Ha, tinganda ammang jiyib keladi, qaytamiz. Aka. E? Ammang yo'qmi? Ha, kuyov. Ha, amma. Qorovulmanda. Udimda, udim, udim, udim. Ammangga hani bug'doyzordagi bunaqa qorovulga o'xshaydi. Jonimga tegib ketish ammang ham. Ey, kuyov. Uzr, endi bezbetlik qilyapti deb o'ylamang. To'ylaringga ham bir pasda 3 oy bo'lib qoldi. Bir pasda emasda. Yangilik bormi? Qaydan yangilik bo'ladi? Hali massini ham yechgan yo'q sizni deb. Abi, nimaga? Tinimsiz qorovullik qilib o'tiribsiz-ku qo'lingizga baylab. Udimda, udim. Ana shu o'dimni kim o'ylab topgan ekan, ey? Да, проходите. Щас, щас. Alo. Allo, begim, tez keling, ammam ketdilar. Ha, hozir boraman, hozir. Singilcha, bergan pulimga roziman.